eski Mercedes mashinalarni soatda ishlaganini ko'rganmisizlar? Mana shu katyol ham shunaqa ishlayapti. Mana nasos ishlashini eshitdinglar? Cho'tki ishlayapti mana. Hozir ham temperatura pastga tushsa ishga tushib ketadi bu. Sistema ishlab qizi bo'ldi-da endi. Uylar issiq, o'zi havo ham issiq. Ishga tushish qiyin bo'ladi bu. 15 minut, yarim soat ishga tushmasa kerak. Ha, ishga tushish uchun issiq suv ochib olsa bo'ladi. Ha, ketdi. Ishga tushib ketdi. Ha, shunaqa bo'ladi. Bu qopqog'ini yopgandan keyin ovozi pasayadi aniq. Bu hozir ichida eshitilyapti-da, qopqoq ochiladi. Ha. Soatda ishlayapti shiqillar. Bu sistemamiz o'zi mana bunaqa plasmas bilan ishlangani bilan aslida imoratimiz, uyimiz eski temir truba, cho'yan radiatorli-da. O'shanga ham ishlayveradi. Faqat mana bunaqa deshlamatr qo'yib qo'yganmiz. Mana bu obrotkasi, bu podachasi. Shundan foydalanish kerak bo'ladi-da. Lekin bo'ladi, mana 10 yildan oshiq ishlab yotibdi. Mana shunaqa tiniq katyollar mabodo kimga kerak bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar, gaplashaveramiz. Salomat bo'lasizlar.